Assalomu alaykum, informatika faniga qiziquvchilar va kanalimiz obunachilari. Demak, bugun biz sizlar bilan PDF kengaytmali hujjatlarni, himoyalangan hujjatlarni, himoyasini buzishni ko'rib o'tamiz. Avvalambor himoyalangan hujjat qanday holatda bo'ladi? Himoyalangan hujjatlarni ko'rish uchun, demak, 3 ta faylni himoyalab qo'yganman bugungi darsimizda. Demak, kelinglar bir 10-sinf matematika ish rejani ochadigan bo'lsak, demak, fayl pechat beraman desam, pechat ham imkoni yo'q, ya'ni aktiv emas, passiv holatda turibdi va edit menusiga kirib o'zgartiraman desam ham edit text yoki belgilab olingan joyni copy yoki edit text holati ham yo'q. Aktiv emas, ya'ni passiv holatda turibdi. Text qo'shish holati ham aktiv emas. Shu holatda himoyalangan bu hujjatimiz, PDF kengaytmali hujjatimiz. Endi shuni himoyasini buzishni ikkita usulini ko'rib o'tamiz. Birinchisi, demak, hech qanaqa dasturlarsiz oddiygina brauzerga kiramiz va quyidagi sayt adresini teramiz. Demak, small pdf.com/ru/unlock belgisi albatta unlock pdf deb yozamiz. Quyidagi adresni yozganimizdan so'ng enter tugmasini bossak, ko'rib turamizki, o'sha veb saytimizni shu sahifasini yuklab berdi. Bu sahifasi yordamida, demak, xohlagan turdagi faylimizni, demak, PDF turdagi kengaytmali faylimizni himoyasini buzishimiz mumkin. Mana Снять Защиту PDF. Endi vibrate fayl bandini bosamiz va kerakli hujjatimizni tanlaymiz. Рабочий stoldan, demak, himoyalangan hujjatlar bo'limiga kirib, ana hozir 11-sinf matematikani ko'rib o'tgandik. Endi открытni bosamiz. Ana faylimiz yuklanib bo'ldi. Endi quyidagi qismiga qismiga ya'ni galochkani qo'yamiz va Снять Защиту PDF deymiz. Demak, zashitasini olish. Endi zashitasi olinib bo'lindi. Xo'sh, bu hujjatimizni ko'rsatib turibdi. Endi shu zashitasi olingan razblokировка, ya'ni blokirovkadan ochilgan hujjatimizni skachat qilib olishimiz kerak. Demak, skachat bandini tanlaymiz. Ana hujjatimiz ochildi. Bemalol. Demak, показать папка bandiga kiradigan bo'lsak, ana 11-sinf matematika ish rejamiz razblokirovan faylni ochdik. Endi buni ko'radigan bo'lsak, fayl print bandini bosadigan bo'lsak ham pechat berishimiz mumkin. Va edit menusiga kirib, bemalol edit text qo'shishimiz ham mumkin, o'chirishimiz ham mumkin. Yoki add text deb bemalol ma'lumot yozishimiz ham mumkin. Xohlagan ol deb qo'yib, shu qismi kerak bo'lmasa o'chirib tashlashimiz ham mumkin. Xohlagan holatda tahrirlashimiz mumkin ekan. Bu birinchi usul edi, do'stlar. Endi ikkinchi usuli, demak, xohlagan turdagi hujjatimizni shu small pdf.com unlock pdf sayti orqali, demak, kirib o'zgartirishimiz mumkin. Endi ikkinchi usulimiz PDF24 dasturini ishga tushiramiz. Ushbu dastur ustanovka qilingan bo'lishi kerak kompyuterimizda. Hozir kompyuter versiyasida ko'rsatyapman sizlarda. Xo'sh. Va ushbu dasturni interfeysiga e'tibor beradigan bo'lsak, PDF faylni himoyalangan PDF fayllarni ochish uchun mo'ljallangan, u uchun PDF Creator bandiga bosamiz. Xo'sh, eski versiya ekan, установить обновление deyapti. Yo'q, bizga обновление kerak emas, yangi versiyasi. Xo'sh. Va PDF Creator 24 Creator dasturini ochdi. E'tibor beradigan bo'lsak, qora oyna bor bu yerda. Qora oynada o'sha faylimizni tashlashimiz kerak. Demak, bu bandiga, рабочий stolga bizda himoyalangan hujjatlar bandiga 11-sinf matematikani sichqoncha bilan bosib, mana shu qora oynaga nima qilamiz? Tashlaymiz. Agar kattaroq hujjatni tashlamoqchi bo'lsak, ana masalan matematika 6 yoki angliskiy yozik, matematika 6 ni tashlasak ham bo'ladi. Mana matematika 6 ni tashlaymiz. Avvalambor himoyalangan hujjatlar bo'limiga kirib 6 ni tekshirib ko'ramiz. 6-sinf matematikamiz himoyalanganmi? Fayl print bosadigan aktiv emas. Edit menusiga kirsak ham bu menyular ham aktiv emas. Ana ko'ryapmiz, edit menusi ishlamayapti. Demak, 6-sinfni o'sha yoqdan yuklab tashladik. Ana endi PDF24 dasturga qora oynasiga o'sha faylni tashlab bo'lganimizdan so'ng сохранить выбранный dokumentni bosamiz. Endi so'rayapti, bizda quyidagi oyna chiqdi. Сохранить qilganda qanday kачество bilan qilay? Xo'sh, past, o'rtacha, yaxshi, juda yaxshi
mukammal darajada holatda, demak bizda juda sifati yuqori darajasini istaymiz albatta. Лучший bandini bosamiz va uni qayerga saqlanib qilamiz hujjatimizni. Demak, himoyasi ochilgan hujjatimizni kelinglar рабочий stolga bitta papka ochamiz. Himoyasi ochilgan hujjatlar deymiz. Hujjatlar deb nomlaymiz va открыт. Demak, ushbu hujjatimizni ana saqlanib nomini bildik. Ana faylimiz demak himoyasi ochilyapti. Ana o'tib bo'ldi. Endi buni yopamiz. Endi himoyasi ochilgan hujjatni рабочий stoldan qidiramiz. Ana bu yerda bor ekan. Ana himoyasi ochilgan hujjatlar papkasiga saqlagan edik. Ana matematika 6. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, fayl print bandini bosadigan bo'lsak ham faylimiz pechatga berishimiz mumkin va edit qiladigan bo'lsak ham bemalol tekstini o'chirishimiz, kerak emas qismlarini demak olib tashlashimiz ham mumkin va xohlagan holatda tahrirlashimiz mumkin ekan. Hujjatni yopamiz. Endi keyingi qiladigan ishimiz hozir ikkita usul yordamida himoyalangan PDF faylni himoyasini buzish haqida gapirib o'tdik. PDF24 dastur yordamida va sayt yordamida internet ulangan bo'lsa, albatta telefon yoki kompyuter orqali ham sayt yordamida bemalol ushbu hujjatimizni himoyasini ochishimiz mumkin. Endi keyingi qiladigan ishimiz faylreader dastur yordamida, faylreader dastur yordamida hujjatlarimizni Office paketiga kiruvchi hujjatlarni PDF formatga va PDF formatdan o'sha Word, Excel, PowerPoint ga o'tkazishni ko'rib o'tamiz. Menda kompyuterimda faylreader 12 dasturi ustanovka qilingan. Ana faylreader dasturini ochadigan bo'lsak, quyidagi holatda Word dan PDF ga, Excel dan PDF ga, PDF dan PDF ga bir nechta PDF fayllarni yig'ish imkonini ham beradi. 2-3 ta PDF faylni birlashtirib bitta PDF holatga keltirish imkonini ham beradi. Albatta bu dasturning ichiga kirib o'sha faylni tashlab o'tkazishimiz ham mumkin yoki oddiygina o'sha hujjatimizni ustiga bosib, kelinglar bizga hujjatlar bo'limiga kiramiz. Hujjatlar bo'limida demak Excel faylimiz bor. 5-11-sinf ish reja bor ekan. Mana Excel faylimiz. Unda ochdik ushbu ish rejani. Ish rejani demak bizda PDF holatda kerak. PDF ga o'tkazishimiz kerak. PDF holatga o'tkazishimiz uchun fayl saqlanib как bandini bosamiz. Saqlanib как bandini bosganimizdan so'ng mana bu yerda qayerga saqlanib qiladi deydi albatta. Demak, bizda рабочий stolga saqlanib qilsin. Kelinglar, papkasini belgilaymiz. Xo'sh, 1 2 3 papkasiga saqlanib qilsin deymiz. Va kengaytmasiga esa, kengaytmasiga asosiy qismi mana bu yerda PDF qo'yishimiz kerak. Nomi shu turaveradi. Demak, kengaytmasiga esa PDF qo'yishimiz shart. Saqlanib qilib qo'ydik. Ana birdaniga saqlanib qilib, o'sha hujjatimizni ochib ham berdi. PDF kengaytmali hujjatimizni. Endi xohlagan PowerPoint turidagi hujjatimiz bo'ladimi? Buni ham xuddi shu holatda fayl saqlanib как, demak kengaytmasiga PDF qo'yishimiz kerak ekan. Рабочий stolga 1 2 3 papka saqlanib qilsin deymiz. Mana saqlanish jarayoni amalga oshmoqda va saqlanib bo'lgandan so'ng albatta PDF variantini ochib beradi bizda. PDF holatga keldi. PDF holatga keltirish asosan nima uchun kerak? Hujjatimiz ijtimoiy tarmoqlar orqali boshqa kompyuterga yoki boshqa telefonga olib o'tilganda o'zgarib qolishi mumkin. Tuzatishlar, ya'ni versiyalar, misol uchun Microsoft Word dasturini versiyasi 2013 bunda bo'lishi mumkin, 2007 boshqa kishida bo'lishi mumkin. Hujjatlarimizga o'zgarib ketishi mumkin. Shu o'zgarish bo'lmasligi uchun hujjatlarni PDF shakliga keltiriladi. Oddiy Word faylini oladigan bo'lsak ham, jismoniy tarbiya Word faylini oladigan bo'lsak ham, mana Word faylimiz, masalan, saqlanib как qilib bemalol PDF turini tanlab xohlagancha kelinglar рабочий stol 1 2 3 papkani tanlaymiz. Mana PDF holatga o'tkazadi xohlagancha. Demak, hujjatimizni PDF holatga o'tkazishimiz mumkin ekan. Endi keyingi qiladigan ishimiz o'sha 1 2 3 papkasini topamiz. Xo'sh, рабочий stolda ana 1 2 3 papkasi, 1 2 3 papkasini ochadigan bo'lsak, ana hujjatlarimizni hammasini PDF holatga o'tkazgan. Jismoniy tarbiya ish rejamizni, xo'sh, PDF turdagi ish rejamizni Word variantga o'tkazishni ko'rib o'tamiz. Buning uchun hujjatni ustiga kelib, faylreader, faylreader 12 tanlaymiz. Bu yerda ko'rib turamizki, konvertirovat Word, konvertirovat Excel, xohlagan Word ga, Excel ga yoki PDF ga
o'tkazaymi deyapti. Albatta bizga Word ga o'tkazsin. Demak, bu ish reja Word ga o'tkazsin. Endi Fayllar dasturimiz asosan imkoniyati ko'proq. Ko'rib turibmizki, 52 ta varaqdan iborat PDF faylimizni juda tezkor ravishda Word ga o'tkazib beryapti. Ana распознавание dokument qilyapti. Demak, ochib, keyin Word ga o'tkazib beradi. Asosan Fayllar dasturimiz bir nechta PDF dasturlarni birlashtirish imkoniyatiga ham ega. Xohlasak Worddan PDF ga, PDFdan Word ga va Exceldan PDF ga o'tkazish imkonini beradi. Ana ko'rib turibmizki, hujjatimizni ochyapti Word ga. Ana ochib berdi. Endi biroz kamchiligi bo'lishi mumkin. Jadval, formula, rasmlik PDF fayllarni o'tkazishda biroz kamchilik bilan o'tkazishi mumkin, lekin matnli ma'lumotlarni hech qanaqa kamchiliksiz o'tkazadi albatta Fayllar dasturimiz. Mana ko'rib turibmizki, bu yerda biroz kamchiliklar bor, vergul nuqtada kamchilik bor ekan. Va joylashishida biroz kamchiligini to'g'rilashimiz mumkin. Demak, xohlagan o'sha Word faylimizni PDF ga va PDF faylimizni Word ga o'tkazishimiz mumkin ekan. Nasarani deymiz. Demak, bugungi aytadigan narsalarim shu edi do'stlar. Bizdan uzoqlashmang. Video darslarimizni albatta Telegram kanalimiz orqali birinchilardan bo'lib ko'rib boring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.